Almusaqdan biz xonim qizlar hissiyatchanlik deb atilib keldik. Ham bizdagi hissiyatchanlik kamchilik deb ko'rilib keldi. Bugun men psixika nuqtasidan chiqish qilgan asosda bu kamchilikimizning nishonimizga eng tez ham unumli yetishga qanday yordam bera oladiganligi to'g'risida so'zlab keldim. Gerçi men xonim qizlarni bu temamizning chiqish nuqtasida qilgan bo'lsam-mu, bu tema hargiz xonim qizlar bilan cheklanib qolgan emas. Shunga yigitlarimizmi bu videoni oxirgacha anglasanglar bo'ldi. Xo'sh, har qanday bir harakatning keyniga shu harakatni ep berishga turtki bo'lgan bir xil hissiyat yoshirilgan bo'ldi. Bizga xo'shallik his tuyg'usi ep kelgan ishlarni qilishga o'zimizni bekorroq uramiz. Bizga ko'ngil og'riqi, azob ep kelgan ishlardan bo'lsa, sabab topib o'zimizni tortimiz. Bu demak, agar turmushingizda siz odatingizga aylantirishni xohlaydigan bir ish bo'lib, biroq doim shu ishni davomlashtirishda mag'lub bo'lsangiz, bu hargiz sizning irodasizligingizdan darak bermaydi. Aksicha bo'lsa, yushirin ingizda shu harakatni bearomlik his tuyg'usi bilan bog'lab olganingizdan darak berdi. Misol olib kelsam, kichkimdan opam menga kitob o'qib beradi. Chet elga chiqqandan keyin men har vaqt opamni sig'inganimda kitob o'qidim. Soat-soatlab kitob o'qish mening sig'inishimni bosdi. Ham menga xushallik va xotirjamlik tuyg'usi olib keldi. Bu xil hissiyat tabiiy holda mening bekor vaqtim bo'lsa kitob o'qishimga turtkilik rol o'ynadi. Ham o'zimni tuymagan holda kitob o'qish mening kundalik turmush odatimga aylandi. Mening kitob o'qishni odatga aylantira olishim irodamning cho'nliqidan bo'lib qolmasdan balki mening kitob o'qishdan iborat bu harakatni xo'shal aslimlarimni qo'zg'atadigan manba deb o'ylaganligim bo'ldi. Agar men kitob o'qishni zerikishlik hissiyat bilan bog'lab olgan bo'lsam, har bir qitim kitobni varaqlaganimda uyqum kelishga boshlashi ham o'qimaslikqa bahona izlashga boshlagan bo'lardim. Bu yerda siz bilishga zarur bo'lgan ikki nuqta bor. Birinchidan, tajribaga asoslanganda odam miyasining reallikda bo'lgan ish bilan tasavvur qilgan ishqa qarta shakllantirgan miya to'lqini o'xshash ritmda bo'ldi. Bu demak, siz tamoman tasavvuringiz bilanla miyangizni aldayta olasiz. Biz buni isbotlash uchun bir o'yin o'ynaylik. Rahatda o'tirib, qo'lingizni ig'zingizning yoniga qiling. Bunda holatda. Endi ko'zingizni yumib, qo'lingizda pok suyulgan bir tal yo'g'on limonni tasavvur qiling. Shundoq shirinlik yo'g'on bir limon. Endi ig'zingizni yo'g'on ichib, bu limondan yo'g'on bir tishlab choynab. Endi ko'zingizni oching. Agar siz menga aytib qolgan bo'lsangiz, og'zingizga seriq suv keldi. Bu demak, miyangizning rost limon bilan tasavvurdagi limonga bo'lgan, ya'ni qaytargan inkosi o'xshash bo'ldi. Ikkinchi nuqta, miyangiz siz uchun harakat qildi. Ya'ni sizning yolg'onchi bo'lib qolishingizni xohlamaydi. Shunga siz ishonganni reallikqa aylantirish uchun tirishdi. Bu dal kichkingizda maktabga borgansiz yo'q vaqtlarda og'rib qolgan qiyofatga kirib olib ota-onangizni ishontirish jarayonida rostdan og'rib qolganligingizning sababi. Bu demak, badaningizdagi har bir hujayra sizning rost aytayotganligingizni isbotlash uchun harakatga kelib, sizni haqiqiy og'ir holatga tushirib qo'ydi. Amniyatda o'ylab baqsangiz, sizning miyangiz, badaningizga har bir hujayra siz uchun xizmat qilyapti. Xo'sh, undaq bo'lsa, biz yuqorqi o'rganganlarimizni qanday qilib odat yetildirishga shiddatlaydiganligimiz ustida azroq to'xtalaylik. Bu yerda men yana kitob o'qishni misol qilay. Sizning kitob o'qishni odat qilganingiz bor. Unda bo'lsa birinchi qadamda siz hozir rohat holatda o'tiring yoki yiting. Ko'zingizni yumib, tasavvuringizda o'zingiz eng hurmat qiladigan, kitobni ko'p o'qiydigan, bilim doirasi keng, nutq qobiliyati yaxshi birovni o'ylang. Ham hozir shu kishi bilan ham suhbatda bo'ling. Bu kishi shu topda sizning bilim qurilmangizning mukammalligini, so'z ishlatishingizning naqadar joyligini ig'iz tegmay maqtayotdi. Siz ichingizdan o'qib tugatgan kitoblaringizga rahmatingizni bildirdingiz. Ham keyingi kitobingizni boshlashga hayajonlanishga boshladingiz. Yuqorqi singa yana o'zingiz mazmun qo'shsangiz bo'ldi. Tasavvuringizning cheki yo'q. Ham bu sinni qalbingizda takror qo'yib, kitobga bo'lgan shu mamnunlik hissiyotini yetildiring.
bu jarayonda siz kitob bilan bo'lgan munosabatingizni zerikishlikdan tashakkur, mamnunlik hissiyotiga aylantirdingiz. Bu usulni faqat kitob o'qishni odat qilishga emas, balki turmushingizda o'zingiz yaxshi ko'rgan, ya'ni qilishga vaqt chiqarib bo'lammidim deb munosabat izlagan ishlaringizning hammasiga ishlatib ko'rsangiz bo'ldim. Sizning bu usulni turmushingizda ishlatib, unumini ko'rishingizni umid qilaman. Bugungi suhbatimiz mushal oxirlashsin. Bir kunligingiz xayrli bo'lsin. Xayr xo'sh. Xo'sh. Odatingizga aylantirishni his tuyg'usi bilan yaramlik tuyg'usini birga qilganligingizda shu harakatni yaramlik tuyg'usi bilan bog'laganligingiz deb gap. Kitob o'qishimga taklif qilib You're so patient, thank you. Kitob o'qishimga what the? Sorry, Bob. Kitob o'qishimga qilma. Bu xil hissiyat tabiiy holda o'qishimga to'g'ri kelib o'ylaydi. Xatami turkilik. Qo'rqagantingiz xatolik. I'm sorry. irodamning chiqliqdan emas balki bundan odamning chiqliqidan to'g'ri zerikishisi mumkin kelishi bahona izlashga boshlagan bo'ladi. Shunday qilib Siz isilkansiz, Bob. You have no idea how isil you are. Oh my God. I'm so blessed. Thank you. Bo'lgan ikki nuqta bor. Ishlamaydi. Shunday yaxshi. Mariyani yana bir qur. Shunchalik shirin, yo'g'on, suyli xususiy dinaysan sen. Shirinlik shirin emas. 2000 years later. Bo'lmadi bu menimcha. Sizni maksat ovoz qo'yib nima bo'lmoqchi, uni adat qilish. Hamma